O'zimiz o'qiylikmi? Mana shu birinchi martadan yo o'qib to'g'rilayman. O'qib to'g'rilaysan, ha? Aniqmi? O'qib to'g'rilamasang nima bo'ladi? Qarang, sen uchun shuncha bo'lku harakat qilib o'tibmiz bizlar. Aka, haydalib o'tiribsan oddiy o'qishdan bo'ladi. Ha, oddiy emas ekan bo'lku. Qisin. Ayol kishi eshitmaganim yaxshi-da, men sal og'zim shallaqroq. Siz chiqib turasizmi? Assalomu alaykum. O'quvchilardan. Keyin bemalol davom ettiraverasiz. Ichkari kirib tursiz. Ha, endi bu yerda ayollar ham bor-da. Da. Erkaklar hangimasini eshitmay qo'ya qolsin. Lekin mana bunday urib tepib o'rgatadigan bo'lsa, men o'zi xursandman aslida. Aslida bu o'qishdan haydalganligini prosta bilmoqchiman, nimaga? Buni aybi bordir o'zini. Aybing bormikan, demak, o'qishdan haydalasang, nechta dars bergan o'qituvching? Dangaldan qaytib aytib qo'y. Ha? 5000. 5000 nechtasin kun? 3.5. 3.5? Nimaga 1.5 tasin kun? So'ra. Suqrob, короче, qanday xalqsan xalqi, men Suqrobni oldiga razborga kelganim yo'q. Menga qara, o'qish niyating bo'lsa, mana ustozing o'rtaga tushmayman. Aka, siz ham bemalol muammolaringni hal qilinglar, bu yerda urush, janjal yoki ana kibr degan narsa yo'q. O'qish niyating bo'lsa, aybing tan olganda ustozing kechirsa, o'qishing davom ettiraver. Men senga bundan keyin bir tiyin xarajat qilmayman. Agar o'shanda ham hal qila olmaydigan bo'lsang, sumkangni ko'tarasan. Bigon qishloqqa qo'yindi boqqin. Tushundingmi? Gaplashaverdik. Xo'sh, menga aka uzr so'rash narsa kerak emas. Короче, bundoq qilamiz. Ko'pchilik ukamni o'qishga kirgandan keyin havas qilib qolgan edi. Siz trader bo'lmoqchi bo'lsangiz, Arash Trading Akademiyasida o'qimoqchi bo'lsangiz, ekrandagi nomerlarga telefon qilib, undan so'rang. Mendan emas, kommentariyada emas. Qayer nomer turibdi? 1 martdan navbatdagi o'qish boshlanadi. Assalomu alaykum. Arash Trading kursiga xush kelibsiz. Bu kursda maqsadim sizlarni kriptovalyuta industriyasida ilk natijaga olib chiqish. Bizani kursimizda o'qishingizni 5 sababi. Birinchisi, barcha darsliklar oddiy va tushunarli tilda bo'ladi. Ikkinchisi, biz asosan amaliyotga, ya'ni praktikaga ko'p vaqt ajratganmiz, chunki praktika sizlarga juda ham yaxshi natija beradi. 6 yillik tajribamdan kelib chiqib, nimalarga e'tibor berishni va to'g'ri savdo qilishni ham ko'pchilik treyderlar qiladigan xatolarni sizlar ham takrorlamasligingiz uchun men sizlarga shaxsan o'zim dars beraman. 5-inchisi, eng zo'ri, eng qiziqarlisi, eng yaxshi savdo qilgan o'quvchiga men Captiva avtomobilini sovg'a qilaman shaxsan o'zim. U imtihon qanaqa tarzda bo'ladi? Sizlar imtihon kelasizlar, shu tillarga pul tashlaysizlar, savdo qilasizlar belgilangan vaqt ichida. Kim ko'p foyda qiladigan bo'lsa, o'shanga Captiva avtomobili sovg'a qilinadi. Yana bir bor kriptovalyuta sohasiga kirib kelganingiz bilan men sizlarni tabriklayman. Yana bir marta takrorlayman, sizlar mana shu darsliklarni ad dushi o'rgansanglar, zo'r o'rgansanglar, men bemalol ayta olamanki, sizlar kapitalinglarni bir oyda bemalol 10% ko'tarishingiz mumkin bo'ladi. Sen uchun shuncha bo'lku harakat qilib o'tibmiz bizlar. Aka, haydalib o'tiribsan oddiy o'qishdan bo'ladi. Ha, oddiy emas ekan bo'lku. Qisin. Yo'q, o'qisang bo'lmaydimi? Yo'q, o'qiyapman mana. Yana haydalasanmi? Yo'q. Ha? Ko'ramiz hozir, shoshmay turamiz, ko'ramiz. Mana hozir gaplashamiz. Demak, kamera ushlab turishga yordam berasizmi? Sen bo'lgan bola, qarab tur. Agar yana bir marta, mana shunday qiladi. Demak, aka keling siz ham. Chekka tiqib qo'yaman. Kelavering, kelavering, kelavering. To'satib o'g'ora. Kelavering, kelavering. To'satdan uraveraman. Tayyor bo'lgan dursiz. Mana kamera men tarafga. To'satib tursin, jonavorlar. Aka, kelavering. Sen aytib turish kerak, men hozir o'rab qo'yib qarak. Akalar hammasi assalomu alaykum. Keling bu yerga. Ne bo'ldi baba? O'tang, shu yerga. Biz hozir kelishimizdan sabab avvalambor hammaga assalomu alaykum. Bilasizlar, Suqrobda ukamni Trading Akademiyaga o'qishga bergandim. 20 kun deganda haydaldingmi o'qishdan? Baqay, baqay tur. Siz ham haydalganlar qatoridasiz-da. Bunday qilib qo'ying. Yoshingiz, buni ham yoshingiz aka. 45 ga kirgansiz, to'g'rimi? Mana shu o'qishga o'qiyapsiz. Qiziqish qiyin bo'lgan sizga bu o'qishga. Çünkü 45 yoshdagi insonlar ko'pchiligi ularning videolarini ko'rib to'g'risi qiziqish. Qiziq dengiz internet orqali o'qitar dengiz haqiqatda mana shundan bir maqsa bo'lar ekan degan plan bo'ldi. MetaTrader'da ishlardim. 5 platformasida. Crash 500, Crash 1000lar bor-ku. O'shanda ishlab yurdim. Endi unda texnik analiz qilib bo'lmaydi-da. Unga bo'ysinmay, chunki brokerda ilovasi, bitta ilovada.
Senaryo bo'yicha ishlab o'rgatdi ular. Xo'p, shunda hozir bitta vaqtda. Javohiram, Javohir degan bola ham haydalganmi o'qishda? Bitta vaqtda o'zida haydaldilaring, to'g'rimi? Hozir. Darsni bajarolmagan. Senga nechta vaqt so'b edi? 5 mingta. 5 mingta nechtasini qilib keldin? 3 yarim. Nimaga qolganini qolding? Bozordan chiqdim. Hozir Suhrob bilan biz yuzlashtirgan vaqtda sen aytyapsan, Suhrob ustozim gapni eshitmaydigan uncha. 5 mingta vazifadan 3 yarim mingtasini bajarding, to'g'rimi? 1 yarim mingtasini bajara olmading. Nimaga? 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 Qiynaldim-da. Qiynaldingmi? Po'q emasmi qiynalasan bizga? Sen uchun qancha pul to'laganmiz biz? Ey, menga qara, bu yerga kelayotganlar, men urmayman bu yerga. Bu yerga kelayotganlar ko'rasan o'zi. 45 yoshdagi akalarimiz kelyapti. Tojikistondan kelyapti, Qirg'izistondan kelyapti, Qozog'istondan kelyapti o'qishga. Qanday qilsin mana shu yerdan shu yerga o'tkazolaringda? O'tkazaman. Shu yerdan shu yerga shunday bir bitta narsani, zadachini bajara olmayapsan hozir. O'qishdan haydalib o'tiribsan. Hozir erta bizlar berayotgan pulga sen qanday qilib ishlaysan uni? Qanday bizni pullarda ko'tib ko'rasan-ku sen? Qanday oborot qilasan? Yo'q, o'zimiz o'qiylikmi? Eplonmasang. YouTube sen qilding. Ha, YouTube sen qil, biz o'zimiz bajaramiz buni. Eplaymiz, gap eshitib, tayiq yesak ham mayli. Bu shunaqa ustoz bu, bunaqa ustoz yo'q boshqa yerda. Bu faqat urib, tepib o'rgatadi. Hozir aka, men Suhrobni akademiyasiga hali aytib o'tayek. Suhrobni akademiyasiga kelganmiz, trading akademiyasiga. Ko'pchilik, если что, 1 martdan nabor boshlanadi, ya'ni odam qabul qilish ekran nomer turibdi. Men nima uchun keldim? 20 kun deganda ukam haydalgan, bu yoq kishi haydalgan, Javohir degan kursdoshi ham haydalgan. Nimaga? Shuni dars tayyorlab kelmagan uchun. Va yana bitta narsani aytmoqchimanki, hozir ukam deb eshitdim. Suhrobda ham eshitamiz. I qolgan bolalardan ham bilamiz-da, shuni bu kimda ayb. Lekin men bitta narsa bor. Telefon qilmadim Suhrobga. Ukamni nimaga haydab yubordim deb. Chunki ustoz yez ustoz. Shunaqa shunaqa. Endi aka, mana men sizga qiziqapman hozir, qarang. Tak, eş taklatıp ötkazı var yine. Karan ya gel. Bana 45 yaşındasın, doğru mu? Bana şimdi kaçın vaxtdan beri oku yapsız? 20 gün oku gittiniz. 20 gün oku gittiniz. Kaysı da anlatılır? Kırsak bu arada, benim olalım. Halak bir konuyuz da. Öyle mi? İyi. Harazımdan bolla bu arada. Buhara'dan bolla bu arada. Eşte bir zaman, Harazımdan, Buhara'dan bollar. Hamma joydan kelgan beri. Ütken sefer biz kelganimizda Tojikistondan ham bor edi, Qozog'iston, Qirg'izistondan ham bor edi kelganlar. Shuncha joydan kelib qatnab o'qiyapti. Men bu akani tushunsam bo'ladi. Bu insonda yoshi katta, oilaviy muammosi, farzandi, o'zining ishi, odam chalg'iydi. Buning kallasi pustoy-ku. Tushunyapsizmi? Yo'q, yo'q, mashina ketyapti. Yo'q, kameraga ko'rsatinglar. Mana shunda yosh bolalarda hozir bor-ku, do'stlar. Miya faqat TikTok, Instagram egallab olgan. PUBG tim bo'li. O bir so'm ishlaganini ko'rganim yo'q bo'ldi. Na TikTokdan, na Instagramdan, na boshqa PUBG mobjilardan. Keling aka, bir kiraylik xonim. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, birodarlar? Assalomu alaykum. Ya'ni sizni qayerda ko'rdim kamera bilan? Ha? O'tgan safar qayerda ko'rdim? Yaxshimisizlar? Qiz bola bor ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ha, endi erkaklarda hang emas. Ayol kişi eşitmeyen yani yakışıdı. Ben sal ağzım. Şallah ruh. Siz çıkıp durasın mı? Aleyküm. Okuyuculardan. Diyeyim benim ola devam ettir orası. Çıkarak öpürsünüz ama. Ha, şimdi böyle ayollara mı orada? De. Erkekler hangi masını eşitmeye koyuyorsun? Salam aleyküm. Salam. Yakışı mısınız? Gelin, hake. Şimdi ustoz da. Bir ustoz. Surxon Daryoli akamız. Bitta bitta gaplashaylik. Bitta bitta gaplashaylik. Bir ustoz bir, doğru mu? De. Ustozun hamma narsaga haqqi bor. Men o'quvchilaringizdan men oldin ham kelganimda Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istondan va Qoraqalpog'iston, Xorazmdan kelganlarim bor edi. Endi Suhrob baxki. Keling aka, siz ham yoshingiz katta endi, uzr. Keling, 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 keling. Kelavering aka, kelavering, hech u yo'q joy yo'q, kelavering aka. Mana endi o'quvchilaringiz. O'quvchilaringizdan mana bu yerni taniyman, bu yerni tanimayman. Men hozir tanishdim bu yer bilan. Ma bu xumparni nimaga o'qishdan haydab yuborganingizni bir tushunib bilmoqchi edik. Bu nima bo'ldi bu? Ha. Lekin bilasiz, bir marta telefon qilmadim orqasidan. To'g'ri. Chunki men qo'lingizga topshirib ketdimmi? Qolgani qaralashmayman. Bo'lmasa hammani oldida nimaga ketganini bu yo'q doskada ko'rsatib beramiz. Doskada? Ha?
Haqqi yo'q do'st. Xo'sh. Menga adaptor beringlar, nimani zaryadkasi kam qolmasin. Da, men bunga adaptor beraman. Nabur boshlandi birinchi marta Suhrob o'qishga. Hozir endi akokalar bilamiz, qani bizning ukamiz nima uchun haydal deyapgan. O'zlaring ham ko'rasizlar. Yana bitta narsani aytmoqchiman. Akokalar, ukangizni, o'g'lingizni kimnidir jo'natmoqchi bo'lsangiz, avval o'zaro suhbat qilib, dogovorni qilib, undan keyin uka, любой inson jo'nating. Sababi bu yerga kelib turib o'qiyaptimi? Kitobi ertaga aralashmang. Hozir men ham aralash niyatim yo'q edi. Nasim boboga o'tirib dardini aytib degan ketdik dedim-da. Yo'q, o'zi mana naqada. Mana bironta mana shunday ustozni oldiga bordilaringmi? Ha, bilganingni qilaver. Bo'laveradi degan o'qish nima kerak unda? Ha, sen zo'rsan, sen zo'rsan. Sen zo'rsan deyilsa o'qish keragi yo'q-da, u ma'no yo'q-da bu o'qishdan. Lekin mana bunday urib, tepib o'rgatadigan bo'lsa, men o'zi xursandman aslida. Aslida bu o'qishdan haydalganligini prosta bilmoqchiman, nimaga? Buni aybi bordir o'zini. Yo, mana akamiz endi yoshlari 45 da kirib qolgan. Masalan, akamiz ham qaysidir da, qaysidir zadachini bajara olmagan yoki tushunmagandirlar. Mana shu yerda akalarimizdan, ukalarimizdan so'raymiz-da. Qayerdan kelganlar bo'lib edi? Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Qayerdan kelgansiz? Surxondaryo. Sizchi, brat? Xorazmdan kelgansiz? Andijondan. Andijondan. Sizlar nimaga haydalmadi? Samarqand katta qo'rqoq. Znaci zadaniyani bajargan. Chisti zuborni mana qaranglar, chisti zuborni butun 12 ta viloyatdan kelib o'tiribdi hozir. Xo'p, masalaga o'tamiz. Suhrob ustoz. Mang, mana shuni taqqin. 3 ta kulcha o'rning top bor, mana shu yerda 3 ta kulcha o'rning top ber. Bitta. Xo'sh. Bitta deyildi, men shunday joyiga, shu joyiga dumaloq qo'yib qo'yaman. Bitta. Yaxshiroq. Ikkita. Qo'lingdan bosda. Ikkita. Maksimum birinchi o'sha. Bos qo'lingda. Mana shu joy, to'g'rimi? Xo'sh. Endi bu yoqdagilardan so'ra beraymi? Chiqing. Chiqmoqchi ekan. Qo'l ko'tardingiz. Ha, Andijonlik ukamiz. Mana, o'qishda davom etayotgan odam. Ha, birinchisi. Xo'sh. Ha, ikkinchisi. Aha. Ha, ikkinchisi. Bo'l, o'tiring. Xo'p. Xo'p. Kim chiqadi? Chiq. Birinchisi, ikki. Uchinchisi. Aha. Maladas. Bo'ldi. Uchalasi ham to'g'ri. Keyingi odam chiqsin. Uchalasi ham to'g'ri. Chiqasan. Ha, endi shu to'g'risini aytib bo'ldi. Boshqasini ko'rsatmaymi yoki? Yo, bo'ladi. Ikkita aytadi. Demak, o'qishda qo'ydi. Aytdi. To'g'risini, mana bu to'g'risini. Mana bo'ladi, ikkita aytadi. Ha. Unda bitta xatolik bor edi baribir. Ha, xatolik bor edi. Bu yerda nechta xato? Endi. Birinchisi to'g'ri, xo'p. Ikkinchisida kulcha uruyimiz mana bu yerda bizada. Uchinchisida kulcha uruyimiz mana bu yerda bizada. Endi aka, qarang. Deylik, bizada o'rtacha qancha? 1000 dollar shotimizda pul bor deylik. Men bemalol ruxsat beraman 10%gacha riskga kirishga. Ko'p joyda 100% risk bilan kiraver deydi. Lekin kitoblarda 1%dan ko'tarmaydi deydi riskni. O'zlari ham videolarda 1%dan ko'p risk qilmanglar deyishadi, lekin men o'zim ham 30%gacha risk bilan savdo qilaman. Endi 10% bilan risk qilganda, birinchisida to'g'ri foyda bilan chiqdi deylik. Birinchisida foyda bilan chiqdi deylik. Ikkinchisida mana bu yerda kulcha o'rin yorganda paysa kiradi, shortga stopini uradi. Mana shu qismni o'zida kamida 200 dollar zarar qiladi, 100 dollar bilan kirsa ekan. Kamida 200 dollar zarar qiladi. Endi mana bu joyda deyapti, kulcha o'rin deyapti. Mana bu yorganda shunday paysa kirsa, mana bu qismni o'zida stop loss yeganda, bu qism bundan katta. Ha, deylik 200 dollar bu ham ketdi. 400 dollar zarar uchun aka. 1000 dan 400 yo'q. 1000 dan 400 yo'q. 100 dollar bilan kirganda-da paysaga. Bunaqa holatda уже normal
Nima qilib bo'lmaydi? Qanaq qilib foydaga chiqadi? Qanaq qilib foydaga chiqishi mumkin? Xo'p, ana kuni bir nima qildim, bittasiga savol berdim men. Fibonacci qanaq qilib chizasan dedim. Chiqdi, chizdi. Lekin to'g'ri topadi, lekin savdo kirgan to'g'ri savdo kirmaydi. Xo'p, aka keling siz. Xo'p. Ha. Yo, keling, aka. Yo, to'xtang, keling. Nimaga dars kelmay qolganim sababli shetgacha kelibsizmi? Oxirigacha gaplashinglar aka. Yo, chaqirtirish kerak. Yo, xo'p, aka, nima sababdan ketdingiz siz? Darsga kela olmadim 2 kun. Xo'sh, kela olmadingiz. Vazifani bajardingizmi? Vazifani soat 10 gacha olib keling dedingiz, soat 8:15. Ertasi kun bajardingiz, to'g'rimi? Shu 2 kundan keyin bajarib olib keldingiz, to'g'rimi? Xo'p. Vazifa aytilgan muddatdan kech qoldi 2 sutka daje. Soat 10 ga deganda kela olmadim. Shunaqa. Xo'p, lekin kelamandingiz. Kelamandingiz. Endi bo'ldi. Xo'p. Vazifani bajargansiz, siz vazifalarni zo'r bilasiz, to'g'rimi? Ha, bajargansiz-ku. Nima xato bajardingiz? Yo'q, orasida xatosimi, kamchiligini tekshirganingiz bo'lmasa, men bilganimcha bilganingizcha bajardingiz. Sizga hammaga mana shu yerda o'tirib dars o'tildi, to'g'rimi? Hech kimga atdan dars o'tilmadi, to'g'rimi? To'g'ri. Mana shu yerda hech kimga atdan dars o'tilmadi. Men atdan dars o'tmayman. Kelaman, hammaga vazifani tushunib bugungacha dars o'taman. To'g'rimi? Tushundinglarmi yo tushunmadingiz, yana boshqatdan tushuntiraman. Agarda o'zimni nimam bo'lsa, vaqtim bo'lmasa yoki nima deydi, o'sha 1 soat belgilangan bo'lsa, 3 soat bo'lib ketib qolsa, o'sha nima deydi? Asabam qolmaydi o'qituvchida. Уже шогиртларим қояман, давайте тушунтиринглар охиргача. Сизлар тушунгансизлар, ҳаммасини тушунгансизлар, битта кўрсатиб беринг, мен битта савол берей сизга. Камераға шарт эмас, демак? Йўқ, бемалол, ака, нимага камераға шарт? Камера билан кириб келдингизлар-ю? Йўқ, мен. Ҳа. Билмадим, тўғриси камера. Йўқ, хўп, камера билан кириб келдингизлар, охиргача камера билан гаплашган яхшимисми? Xo'p aka, mayli, yuzingizni ko'rsatmasa ham shunday o'tib, shu zadachani bajaring qani, xatomi xato, bo'ldi, u muammo yo'q. Da, yuzingizni ko'rsatdingiz. O'ting kameraning orqasidan. Yo'q, o'tavering aka. Men tushunmayman mana shu yerda. Biror narsaga. O'tingchi, men bitta ko'rayman. O'tishni qo'l bilan ko'rsatavering, ha? Xo'p, nimani topib bersangiz, xo'p. Impuls to'xtatgan svetchani topib bering aka, eng osonini. Eng osoni. Impuls to'xtatgan svetchani topib bering. Kameramizga qarab turing. Xo'sh. O'shani aytdingiz. Mana mana buni ko'rsatdingiz. Xo'sh. Boricha top. Ko'ring, nechta bor ekan. Mana shu yerdami? Bo'ldi, ko'rdim. Hozir buni belgilayman. Xo'sh. O'tiraman, keng. Yaqin o'tiraman. Bo'ldimi? Boshqa yo'qmi? Ko'p. Qani ko'ring, ko'rsin. Oxirigacha ko'rsatsinlar. Oxirigacha ko'rsatsinlar. Sal ko'taraman, aka, mana. Yo'q, aka. Qilichbek aka, sizga ham o'tilgan lekin bu dars. Menda hech narsa qolmagan, Suhrob. Menda pul tashayman, bo'ldi. Qolganiga aralashmaydi. Pul tashayman, pul yo'q qoladi. Rahmat. Ha, o'zi pul yo'q hozir. 80 dollarga qayib ketgan bildingmi men? Aka shunchami, ana qilmaylik, vaqt ketkazmay qo'yaveraylik. Yo'q, mana bu yerda ham borga o'xshayapti. Borga o'xshayaptim, bormi? Nasıl? Kaysa? Aşk kişi sen siz. Kolini optur. Şimdi turda sen akıllı basın. Şu an. Bana şu. Ha.
Merhaba bir karat oğlum. Hı. Yani katta katta odalar da bu. Medya. Ya ben 15 minut time frame koydum. Hop. Mana şu yerini ko'rsatdingiz, to'g'rimi? Mana shuni. Mana shu oqsa ichan ko'rsatdingiz, to'g'rimi? Hı. Impuls qani bu yerda? Buni impuls demang. Ha, bu yer. Mana bu yerda impuls qani? Bormi bu yerda impuls? Impuls mana bu yerda juda tugaganmi? Ha, xo'p, nimaga buni ko'rsatdingiz? Ketdi. Impuls qani bu yerda? Bu yerda ishlaydiganmanmi? Hozir shuni ko'rsatdim hozir. Ha, men ko'rsatganingizni belgilab qo'yapman. Kamera zapisi bo'lyapti aka. Ha, bo'ldi. Endi. Yo, impuls qani bu yerda? Yo, yo, impuls mana bu yerda impuls bor mana. Xo'sh. Qani impuls bu yerda? Mana mana bu. Xo'p. Qaysi birisi ichan oldingiz? Xo'sh, oq suv ichan oldingiz, to'g'rimi? Ha? Oq suv ichida qanaqa qilib paysa kiradi? Ha, impuls oldu degan svechani strategiyasi bo'yicha qayerga pozitsiya kirishimiz kerak bo'ladi? Nimani hisobiga? Men bu qayt soya qoldirib qaytdi-ku shurtimiz o'shanda. Shunga-da. O'shanga? Ha. Yaxshi. Boshqa hech qanday asos yo'q. Qizil bitta shpilga qoldirsa bayga kirasizlar deganmanmi? Eshitganmisizlar shu narsani? 30 kunni kamera zaps qiladi. 30 kunni kamera zaps qiladi. Har bitta o'tilgan darslarni kamera zaps bo'ladi. Agarda shu joyni top bersangiz aka, men siz 1 yil o'zim o'qitaman. Shu joyni top bersangiz. Nimasini top beradi? Qizil shpilga bergandan keyin bayga kirish kerak deganmi? Ayo, siz bunaqa demagansiz, to'g'ri? Xo'p, nimaga siz bunaqa deyapsiz? Ertaga zarar qilsangiz nima deysiz? Ertaga zarar qilsangiz o'zimni olib kelyapman siz qirbayga. Aka, hammasi shunaqa deydi. Arash ko'tagan deyshat, nechtasini eshitgan. Degan odam o'zi ko't bo'ladi. Yo, nechtasini aytdik, eshitdik, ko'rdik-da. Yo'q. Chiqazib yubordik, vazifalarni yaxshi qilishadi. Savdoga kelgan paytda pittillab qoladi. Savdo oson narsa emas. Qirbayga gap-gap bitta gap deymi sizga? Xo'p. Qo'rqana 20 kun bundan keyin o'qiymanmi yo'q bilmadim endi. Siz bilan biz oramizda bari o'sha aka-ukachilik qolaversin-da. 20 kun o'qidimmi? 20 kun davomida endi orada shu kasalligim sababli kela olmadim, vazifani o'z vaqtida bajara olmadim, siz oldingizdan uyalib qoldim, kela olmadim, chunki olmaslik aniq edi. Kasalni chiqarib sotib yotdim. Endi nima aybim bu sizga emas. Endi bu yog'iga o'zimdan qiyosda boshqalardan mayli qani bu yog'iga sizni aql o'rgatishmas, aql o'rgatishmas. Darsni qoldirib shuncha pul to'lab, darsni qoldirganim men o'zimga ziyon bo'lyapti. Lekin bu darsni siz boradingiz. Yo, bundan keyingilari dedim, sotdim. Bundan keyingilari darsni qoldirib, o'sha 2 kun kelmagan darsimdan bolalar o'sha 2-2 qadam oldinga yurib ketishdi, men orqada qolib ketdim. Kamiga bu yog'iga o'qishdan haydalsam. Ma'lum bir muddatgacha 10 fevraldan keyin chaqiraman dedingiz-ku, endi kutib turibdi, o'sha narsani. O'sha kungacha bo'lgan muddatda o'sha buni 40'tan keyin o'sha har xil yoshdagi odam biya chalg'iydi, navora pevora deganda u ketdi-da hammani masalan o'sha o'qigan nimalarni kuniga bu mamlaga o'xshab qaytarib aytdi o'tirsa onlaynda qatnashgan bo'lsa ruxsat berganingizni masalan bo'lsa ham o'zim ustimda ishlab turardim-da endi sizni ayb qidirish emas yuzga aytishdingiz aytyapman bu o'quvchi darsga kelolmay qolib darsni qoldirib nima qilsa o'zini kissasiga zarar emasmi ertaga boyagi anaqa gap qiladigan bo'lsa именно o'shanaqalarni spiskasi sizdan turibdi-ku lo'p olib kel manga o'sha gapirgan odamni desangiz sizni bu joyda kamerani qaytarib ko'pligini isbotlab berasizda yo' to'g'ri to'g'ri ketganligi kelmaganligi sababli endi hozir sizni taktikangiz noto'g'ri demoqchi emasman men o'zim shaxsan o'sha jabrlanuvchi deyman 45 yoshdagi jabrlanuvchi ham dars qoldirdim ham joyni boyni udar edim ham o'qituvchimni haydab olyapti ham o'zim 2 kun darsdan qolib ketdimman buyog'ini akrobatga qivol qivoling aka yoki uka deganda ham o'zimga sal bo'lsa ham aytib aytsa olardimda bittasidan so'rab har kuni islomga ketib olaman
Babayarga telefon, hamız nima bu nima o'tyapsa, bittasi aytib yuboringlar, iltimos. Buni ham vaqti bormi, yo'qmi? Buni bo'lmaydi, aytmaydi-da. Chunki aka men bilaman-da, hozir sizni qaytadan o'qishga oladigan bo'lsa, mashinadagilarni hammasidan zo'r o'qib ketasiz. Chunki bir marta haydaldingiz, shahrimga ham haydalgan doram. Bildingiz o'zi, tushundingiz. O'sha men 15 marta operatsiya bo'lganman-da, avvalda bo'lib, shu oyoqqa turganimga shukr qilib yurgan bo'laman, o'zi to'g'risi. Allah köşkü farzan diyen bu miydi durdu şu bel basıp etken de şu kapta maçta davara koyken de Allah köşkü mü ne var hani hem verdi farzan derdi hem katar katar verdi Allah'ım yani şu yaşta bir benim Allah'ım bak kızı uzattık ne kıldı kendi oğulcağını ilantırıp ne yapsak özüm için hem damaz kaydasam ben maçta kaydasam ben bel ben oraya dedi kasarlı gibi nasıl bak bir iş size o şeyden kurgen kurup sizin neyse kurgen videonu ko'rganda o'qingiz kelganda. O'sha kuni nima yozib ko'rdim? Temurbekni ko'rdim. Sizni chehrasi yaxshi inson. Qiziqish oshdi o'sha kundan boshlab. Ana MetaTrader balo degan ilova ekanda, oddiy ilova, u brokerda xolagan nimasiga. Sizga o'xshab nechtasi tushayotgani qancha hozir? Ya men 1.5 ming anaqaga tushgan slip bo'lgandan keyin to'xta. Bu tayyor platformada endi bu. Bu dunyo tanilgan. Ya o'shalar mutaxassis, akademiya degan, akademik endi bu yerda rektor hisobda. Hammasi qonuniy bo'lsa, shuncha yil qonuniy yashadim deb kelgan joyim edi, to'g'risi. Bu kriptovaluta to'g'risida men nima tushuncham yo'q, ochiqcha gap. Aga men sizlarga kriptovaluta o'rgatyapman, men grafik ko'rayapman. Ha, men grafik o'rgataman. Ha, praktikada уже kriptovaluta bo'yicha ishlash o'rgataman. Hozir endi essiz yoshligim deyapsizmi hozir? O'sha kuni ham aytganman, hatto. Mana o'g'a nima deysiz? Mana. Ya bular hayotda nima bor bilmayman lekin men hayolimda shu qiz chiqarish, ikkinchi qiz chiqarish. Nima? Sizda aytyapsiz-ku, oilaviy muammongiz bor, ishlash bor, boshqa narsa bor aka. Mana uni miyasida nima bor? Buni endi biroq. Hozir sizning ikkita akasi bor oldida. Pul moriya, vaqt moriya, kompyuter bor. Ana bolalar ham kreditga olgan qaysi biridir kompyuterda. Lekin bunda bor. O'g'il bolay o'zi javob beradi endi. Ha, o'zing javob bering. Bilmasam. Xo'p. Aybın var mı kendime kayışı okuştan kaydarlaşın? Neşte ders verdin okudu için? Dengelden kaydı oldu der aytıp koyayım. Ha? 5 mide. 5 mide? Neştesin kılın? 3.5 mide. 3.5 mide? Nime ki 1.5 mide asın kılın? Çıkmayak oldum. Çıkmayak oldum? Oslo'nun çakır olur mu? Aram yapaldım diye çıkmayak oldum. Dengel tan ola karadasın o. Yo çıkmayak oldu. Şunca bola da çıkkan. Nime ki yemin insan da çıkmadı? Ya 5 mide. Çıkmayak oldum. Neşte vaysa bacargen de? Kaçta? Numada mı? 5 mitalikte. 5 mitalik ya? Yo 3.5 mitalikte deyaptır. 3.5 mitalikte bu olmadı. Yok. Ha? Bir tane 3.400'te çıktı da. Lampan yok var mı pepasada? 2 mart 3 mart basıyız. Yok bas kursayız onu. Cahrak iyi ettim. Cahrak iyi ettim. Aha yine bir tanesi koy. Bilmiyorum. Cahrak iyi ettim. Topanı sizler hamaların 5 mitadan kıldılarını mı bollar? Ya bular 6000 Menga qaranglar, yo mening trading view'm netomi yoki haqiqatan hammamizga bir xilmi? Meni hammaniki bir xil. Bir xil bor aka. Bir xil. Biz screenshot qilib chiqdik-da. Men vazifalar ham tasdiqlayman. Mana bitta somasini. Endi bo'pti, xo'p, yana bitta narsa-da, akalar. O'qituvchilaring Suhrob Arashov qanday o'qitadi? Davolimizlar? To'g'ri bilaman, ko'pchilik feliga chidolmaydi. Daji men chidolmaganman. Yo, davolim. Dangal, men Suhrob bilan o'quvchi yoki o'qituvchi rolni o'yna olmayman men hayotda. Prosta tak akuka bo'lganim yo'q. Aka, yoshingiz nechida sizda? 43. Yoshingiz nechida sizda? Ha? 17 da. 43 yoshli akamizni kuchlari yetgan, shunday qat'iyati yetgan, sen qat'iyating yetmadimi? Hop, bo'pti qaranglar. Kamerani ham zaryad kamayapti. Ha, o'qituvchi, sizni ham bekarga chaqirganim yo'q aka. Men Suhrob buni o'qishdan haydalganini ertasi kuni bildim. Lekin bir marta Suhrobga telefon qilmadim. Sabab o'zi boshida aytgan, aka, menga ukangiz tashlab ketyapsiz, ertaga aralashma. O'g'il bola o'zi hal qilsin. Qaradim, hal qilmayapti. Qaradim, yo'q, sado yo'q. Kimin ilk ortada soradı? Neşte balık etti? 3'te. Cahırdı gen balayım bari gen.
Hoş, 4 kişi mi? 4 kişi. Kim bitti haydalgan bola, kere bozu ders tayarlayıp gitti. Bir zadane vermeseyim, yani imkaniyat vermeseyim, borup gitti. Ki? Ben aşı bola. Ha, siz mi Javohir? Yo, Javohir emas bu. Bu Ramz bu. Ha, Ramz ha? Bu ham bu karoçu... Ha, bu. Farklı basar mı ya? Tilkat. Narik kameram vereyim. Kameran sıraz koşup kin. Aha. Koşup geliyorum siz nerede? Hop, kinçi. Kameran fleşkası yok, koyur. Karoçu bu bola 3000 tadan 4000 ta geçam, tayyorlab keldi xullas. Keyin bunu chiqazib yubordim. Mana bunga hech qanday zadaniya bermadim, lekin 5000 ta bularga berilgan vazifani boshqatdan bajarib keldi. Ya'ni aytmasa ham, suhrab aytmasa ham qilib keldingiz, ha? O'zi bajardi, gapirganim yo'q. Mana shu yerga kirdi, u yoqda o'tirib vazifani bajardi, vaqt keldi, uxlamasdan vazifani bajardi. Mayli, men bajaraman shu vazifani deb bajarib keldi. Qabul qildingiz-a keyin? Qabul qildingizmas, men qabul qildim, ke o'tir degan yo'q. U ket desam ham yo'q, ustoz o'tiraman. Yo'q, menga shu kerak bu. Menga kerak deb nima deydi? Xudoning zorini qilib nima qildi-da? Menga kerak, shu izdan shunga kerak. Qayerda edingiz? Buxoradan-a? Zemlangiz ham yanapsiz-da? Endi iloj yo'q aka. Mana iloj yo'q. Boshqa endi nima deymiz hozir? Tur ket desak, turib ketgandan keyin ham bajarib kelsa nima deydi? To'g'ri-da. Undan keyin ham bajarib keladi. Odam xohlayapti-da. Shunday. Haydalib ketdim. Aktiv bo'laydi o'zim. Darsda aktiv bo'ladi. Shuning uchun endi Suhrob qarang. Bitta narsa mana uni uje ishga tushiramiz. Akalar shu yerda ovoz uzoqlashadi. Men mana uni ham ovoz 15 beraymi yoki? Ya 15. Endi biz boy emasmiz-ku. Endi so'ra. Suhrob, короче, qanday xalqsan xalqi? Men Suhrobni oldiga razborga kelganim yo'q. Nima keldiz unda aka? Ha? Nima keldiz? Mana bilan Nasim aka bilan kirsam bir narsalar gaplashyapti. Akam eshitgisi kelmaydi. Biroq telefon qilmadi Suhrob akaga. O'qimoqchiman. Biz o'zimiz o'qishga kelishimiz kerak edi. Biz keyin qilich bilan kelishib buni o'qishga qo'yadigan bo'ldik. Bu o'qishni shunday qiladigan bo'lsa, biz bunga vaqt ajratganmiz, vaqt berganmiz. Bu shunday qilib o'qishdan haydaladigan bo'lsa, biz o'zimiz o'zimiz o'qiganimiz ma'qulroq. O'shani Rishat qilgani keldik. Bu o'zi o'qiydimi, o'qimaydimi? Biz kelib o'qiydik ma'qulroq. Biz tayyor, lekin biz tayyor yeyishga ham gabesh. Ha, bunday narsada qara. Bejbo o'rganish. Aka, o'qishni bitirganingizdan keyin pulingiz bormi o'qishni? Bitirganingizdan keyin oborotingizga. Qancha pulingiz bor? 500-600 bilan boshlash niyatingiz bor, to'g'rimi? O'tiraverim, o'qituvchi emasman men. Shunchaki so'radim. Sizda? Bormi? Sizdachi? Sizdachi? Bor, ha, o'zlaringa yarasha. Ha, biz bunga bir kamida 10 ming, 20 ming deb beramiz. Tushunyapsizlarmi? Lekin 10 ming, 20 mingni 2 soatda ichida urib yuborsa nima bo'ladi? Kim yomon bo'ladi? Kimga so'rab olaman-da, o'qituvchi nimani urgatdi? Siz, Suhrob, sen nimani urgatding? 20 ming berdik. Nasim aka 10, men 10. Odam bir kunda 5 mingni ko'ttiga suvurdi. Shunaqa. Xo'p, menga qara, o'qish niyating bo'lsa, mana ustozing o'rtaga tushmayman. Aka, siz ham bemalol muammolaringni hal qilinglar. Bu yerda urush, janjal yoki ana kibr degan narsa yo'q. O'qish niyating bo'lsa, aybing tan olganda ustozing kechirsa, o'qishingni davom ettiraver. Men senga bundan keyin bir tiyin xarajat qilmayman. Agar haqiqatdan o'qish niyati bo'ladigan bo'lsang, men yana bir marta senga ana beraman. Yana bir marta, yana bir oyinga ham pul to'layman. Yo, menga qara, gapimni deshit. Avval kechirimingni so'raysan. Menga ertaga nima desam, eng bitta narsa bor. Ustozimdan sen duoni olmadingmi? Seni birinchiki bo'lmaydi. Men zo'r treyder bo'lmaysanmi? Tushunyapsanmi? Avval ustozimga hamma narsasini qilib olgin. Keyin ustozimdan uzrini so'ra. Agar imkoniyat bersa, gap yo'q, o'qishing davom et. Yo, aka, imkoniyat yo'q deydigan bo'lsa, men senga yana bir marta aplata qilaman. Keyingi oyga ham. Agar o'shanda ham hal qila olmaydigan bo'lsang, sumkangni ko'tarasan, begon qishloqqa qo'yingni boqqin. Tushundingmi? Gaplashaverdik. Xo'sh, menga aka uzr so'rash narsa kerak emas. Короче, bundoq qilamiz, ha. Yaqinroq. Qaranglar. Ha. Kulchovoydan. Trend buzilish order blokdan. Ikkinchi chochdan. 2000 tadan 6000 ta vazifa qilib kelasizlar. Bugun число nechchi? 19. 29 bu yil. Olmadı, bu yil 29-inchigacha bo'ladi. Fevral. 4 yilda bir marta bo'ladi.
29 fevral kuni men sizlardan tekshirib olaman. Men o'zim bo'lmasam boshqalar bolalar tekshirib oladi. 6000 ta vazifa bo'ladi. O'sha uchalasini 2000 tadan vazifani tayyorlab kelsanglar birinchi mart kuni ertasi kuni ya'ni darsga kelsanglar bo'ladi. Tayyorlab kelmasanglar o'qishga kelib ketdim. 29-chi chislo kuni men yozib beraman. 29-chi chislo kuni 22:00 gacha 100% tayyorlab topshirsanglar ma'qul. 21:59 da tayyor tekshiringlar deb kelsangiz ham bo'laveradi. Tushuntirdim. Oy oxirigacha tekshiringlar. Ha, tekshir desanglar baribir 2 soat 3 soat vaqt ketadi unga ham tekshirishadi. Bitta-bitta tekshirib olishadi bolalar. Rozi bo'lasizlarmi? Rozi bo'lmaysizlarmi? Bu sizlarning muammoingiz. Agarda tayyorlab kelsanglar keyin guruhga kirgizaman. Agar tayyorlab kelmasanglar o'zingizlardan bilib ketaverasizlar. Tushuntirdimmi? Tushuntirdimmi aka? Yo'q. Pora mumkin emas. O'qishda nima o'qish ekanligini bilasanmi o'zi? Bir umr lapotga ko'tarmaysan degan o'qish bu. Tushundingmi? Bir umr ko'tarmaysan. Bir umr usto tepadan rahbariyatdan gap eshitadigan, yugur-yugur, erta bilan turding, ishingni qil degan narsa emas bu. Tushundingmi? Bu o'qish o'zingni o'zing direktor, o'zingni o'zing ishchisan. Bu mana shunaqa o'qish. Bir umr lapotga ko'tarmaysan. Ishxonang hamma joyda. Restoranlarda, kafelarda o'tirib, kofe ichib qiladigan ish bu. Tushundingmi? Pichog'ing chiqaraman borku. Yo'qmagin. Endi Suqrot, shu o'rinda yana bitta narsa. Demak, bo'ldi. Imkoniyatingni oldinga sen ha? Qaytadan aytdim o'zi. Men hozir eshitmay qoldim. 2000 ta, nima? 6000 ta. 2000 ta choch. Choch 2000 ta tren, 2000 ta kulchoq. Shuninga ovozli xabar orqali hozir xolasam Telegramda senga deb beradi. Yo, men videoni qo'yamiz, qayta-qayta ko'rasan YouTube'dan shu videoni. Ha. Eshitdingmi? Shunaqa, aka-ukalar, endi qarang. Nasim aka, meni obunachilarim meni ukamga o'xshab, ya'ni ertaga xato qilib yoki boshqa narsa qilib imkoniyat bor ekan, pul berib qo'yganman, kechiraveradi. Unaqa joy emas bu. Договор есть договор. O'zi bir kun avval o'sha kuni hammaga aytilgan, to'g'rimi? Video kuni. Video esa menda turibdi. O'ylab ko'ringlar 15 minut muhlat. Agar meni shartlarimga, rejimimga ko'nmasalar, pajalsta pullaringizni olinglar, ketinglar degan. Lekin hech kim o'ylamadi o'sha kuni ham. Ayniqsa siz aytdingiz. Hamma uchun siz javob berdingiz, esimda. O'ylash nima kerak bor, shuning uchun kelganmiz-ku dedi, bu yoq aytdi. Aka o'zing uchun javob berdi. Emini siz chiqib ketdingiz o'sha ham. Shuna. Endi bundan narsada aka, hozir kelishadi, misol uchun ota-onalar, aka-ukalar, misol uchun pul to'laydi. Misol uchun mana siz ukangizga pul to'ladingiz. Nima deydi? Shunaqanga bolalar keladi o'qishga aka. O'zini ich kiyimini o'zi sotib olmagan bolalar keladi. Faqat otasining puliga. Faqat onasining puliga yashagan bolalar keladi-da. Unaqalarchi keladi-da, mana shu prosta nima uchun? Video qiladi, o'qiladi, istoriya qo'yib o'tiradi-da. Men hammani ogohlantiraman. Hammani ogohlantiraman. Bolalar 3 marta dars tayyorlab kelmasanglar, 3 kun darsga kelmasanglar, tantanali ravishda sizlarni haydavoraman deyman, qarsaklar bilan deyman. Ogohlantiraman. Agarda shu shartimga rozi bo'lmasanglar 15 minut muhlat bor. 15 minut ichida chiqib bemalol pulinglarni olsanglar bo'ladi deyman. O'zingizdan guvoh bo'lgansiz narsa. Endi men aytmoqchi bo'lganim aka, qiynalib pul to'lagandan keyin o'qish kerak-da. O'qish kerak. O'qimaydimi unda? Kichkasini yoqib tur bizga qarat. Unda befoyda-da. Unda befoyda. Shuning uchun o'qish kerak. Normal harakat qilish kerak. Mana mana shu yerda bolalar ham harakat qilishdi-ku. Bizni qo'shilmaysizmi? Ey, meniki emas, bobonniki. Demak, hurmatli obunachilar, aka-ukalar, ko'pchilik Trading Akademiyasida o'qigiz keladi. Ko'pchilik ukamni o'qishga kirgandan keyin havas qilib qolgan edi. Siz trader bo'lmoqchi bo'lsangiz, Arash Trading Akademiyasida o'qimoqchi bo'lsangiz, ekrandagi nomerlarga telefon qilib, bundan so'rang. Mendan emas, kommentariyada emas. Tayyor nomer turibdi. 1 martdan navbatdagi o'qish boshlanadi. 1 mart yoki 1 aprel? Da. Shunday. I undan tashqari bibib Captiva turibdi. Sen Captiva'nı koymayacaksın. Şuna. Yani
Aka bilan biz kelishib olgandik-da, qandoq kelishib olgandik. Men hozir bularni ko'rdim, nasibaganini ko'rdim, sizni ko'rdim, bularni ko'rdim. Uje men temani tushundim, nima maqsadda kelishganini. Men hamma hurmat qilaman, masalan, nasibakani o'zlarini ham hurmat qilaman, bularni ham hurmat qilaman. Biz aka ukamiz-da, bachi emas, daje aka uka deymiz-da. Kelganlarda aytdim. Agarda ikkalalarni ham men bolalarning ichida prosta savol bilan isbotlab bersam, oxirida reklama olib ketasizmi? U o'sha reklamani urardi. Ha. Shunaqa, reklama. Ochiq-ochiq. Lekin bolalar havas qilyapti. Keling, oxirgi marta so'raylik mana undan. O'zimiz o'qiylikmi? Mana shu birinchi martadan yo o'qib to'g'rilayman. O'qib to'g'rilaysan, ha? Aniqmi? O'qib to'g'rilamasang nima bo'ladi? Harakat. Boshqatdan to'yni boshqatdan qilib yoramiz, ha? Qilmaymiz, ha? To'y bo'ldi o'zi, to'g'rimi? Aniq. Erkakcha lafzingmi? Agar bajarolmasang-chi, bu safar ham haydalsang-chi? Ha? Harakat qilaman. Ha? Xo'y. Bo'ldi. Rahmat, charchamanglar. Bo'pti, aka. Salomat bo'linglar. Rahmat.